Assalomu alaykum, hurmatli payariqlar, hurmatli chelaklar, hurmatli chorvadorlar. Mana, xudo xohlasa, Ideal Agrar yemlarimizni yangi partiyasini keldi. Tushirish jarayonini boshladik. Sifatli va foydali yemlarimizni, xudo xohlasa, olib kelib tushirish jarayonini boshladik. Yangi partiyamiz qo'ylar uchun, buzoqlar uchun, sigirlar uchun, buqalar uchun, tinimdagi sigirlar uchun vilafoslarimiz keldi. Hamda sigirlar uchun, buqalar uchun, bo'rdoqlar uchun Ideal kormlarimiz keldi. Xudo xohlasa, Ideal Agrarda Ideal kormlarning yangi partiyasini tushirib oldik. Bemalol kimga kerak bo'lsa, manzilimiz Chelak shahri, Qumchiq mahallasida joylashgan. Kelib olib ketishlaringiz mumkin.